Hurmatli obunachilar, Inamarka qatoridan avtomat Hyundai Atos avtomashinamiz. Kraska polni bo'lganmi aka? Assist qilingan. Atos. Voh, salonlari ajoyib ishlagan koristlar. Balonlari yangi. 90 nechchi dedik? 97-chi. Nech pul so'rayapsiz, ana? 2.5 so'rayapman. Dollarda. 2.5 ming dollar. Bozor qildim bugun? Qildim. Nech pulga bermadingiz? 2.5 ming dollar. 2.5 ming. Telefoningiz nechchi bormi aytdi tarkida? 90-lik. 997-75-50. Motori nechchi? 1.5 mi? 8. 1.8. Yo, 0.8. Ha, 0.8lik. Mana Atos avtomat korobka akalar. 2.5 ming dollar ekan. Aka polni kraskalar chiqargan. Akalar, mashinamiz 10 ming dollarga sotilibdi. Gap yo'q. Kraskasi ham chotki qilib, polirovkalar qilib, akalar keramikalar qilib chiqargan. Malades. Mashinani qarang, turishini qo'g'irchoq qilib turibdi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Inamarka qatoridan davom etamiz. Sergeli mashina bozor. Bugun 7-iyul sanasi. Obuna bo'lmaganlar obuna bosib, podchasi like-larni patishib qo'ysalaring. Sizlar uchun yangilarni ko'ramiz. Yangilari kelgan bo'lsa olishga harakat qilamiz. Nasib endi. Karnevallar ham bor ekan mana bu yerda. Ko'ramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, Kia Carnival 2.9likmi motor, 2.7mi? 2.9lik. 2002-yil 7200 dollar so'rab turibdi akalar. 94lik 670 3071 telefon nomeri ekan. Kraska qanday holat ekan? Yetti bitdami yo polni sepilganmi? Yo, bilmadim. Yaxshi. Motor dizel nima bu? Benzin, gaz? Dizel. Dizelda. 100iga 8 10 nechta yoqadi? 9 ta. Balonlari xarajat qilmaymiz. Salonlari materialdan tikilgan. Mening koreyslar balo bu koreyslar bor-ku. Probeylar qancha bo'ldi akam? 278 ming yurgan. Nima xarajat qiladi olgan odam? Faqat bosa-bosmi yoki u bo'lansa? Freon qo'yish kerakmi? Bormi konsener anaqa apparaturalar? Freon qo'ydirib olasizlar, konsener ishlamay turibdi deb turibdi akam. Mana shunda 3 shopper bilan 7 ta bo'layaptimi? 7 o'rindiqli. Bu ruchka yopiladigani. Bir xillar ozi knopka deb yopiladiganlar chiqib ketgani. 7200 dollar. Variant abmen degan joylarga kelishamizmi aka? Kelishamiz. Nima mashinaga abmen qilamiz? Kelsa-chi bo'lar. Ustida gaplashamiz-da. Bo'lishi qancha so'mga qilib berasiz buni aka? Gaplashamiz. Kam kursiga o'tib beramiz. 7200 so'raymiz. Ha, tushunaldi. Telefon nomeri o'sha boyaga aloqa chiqaveramiz. Adresimiz qayerda aka? Yangi Toshmi. Yangi Toshmi-da. Mana shu yerda niyati nechasi bor ekan ozgina. Ichiga uni nima deydi? Vakumchi akalarga aytsalaring, chiroyli qilib yuborishadi. Xullas, Kia Carnival'lar mana shu narx, mana shu telefon nomerlariga aloqa chiqib, akam bilan gaplashib olasizlar. 2.9lik dizel motor. Mana. Yangi Toshmedan ekan akam. Xo'p, hurmatli obunachilar, Inamarka qatoridan E39 modelimiz BMW avtomashinamiz. Aka, yili nechchi edi? 96-yil. 6 silindr deb turibdi aka. Xo'p, davom etamiz hurmatli obunachilar. Aka, kraska qilganmiz deb turibdi. Balonlardan umuman xarajati yo'q. O'zi nima deydi anov? Yangi chiqqan saka diskalardan qo'ygan. Salon polni komfort. Endi bularda shunday komfort chiqadi-yu o'rtoqlar. Tesla monitor aka qo'yibdi. Vidor ekstrator bor, tomlar alikantaraga o'xshagan materialdan, mana Mercedes'lardikidan. Ikkojinli salon mashinamiz. Adresimiz qayerdan akam? Darxondan. Mexanika korobka. Xo'p, benzinda xarajatimiz yurishi. 100iga 10 ta yoqadi deb turibdi aka. Xo'p, kalit ochilar ekan, 520 talik. BMW avtomashinamiz. O'rtoqlar, buni narxini eshitsalaring, o'zlaring hozir umuman qiziqib qolasizlar. Telefon nomeri o'zimizga aloqa chiqasizlar. Akam o'zim menga nomerni beradigan bo'ldi. Cheriz men orqali aloqa chiqarasizlar ekan. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 7000. Do'stlar, 7000 dollar E39imiz. Telefon nomeri o'zimga aloqa chiqasizlar 99 890 3-8 2-ga aloqa qilsalaring men bilan gaplashaverasizlar. O'tamizmi yana 7 dan? O'tiramiz. Yana o'tiladigan joyi bor. Telefon qilsalaring gaplashib olamiz hurmatli do'stlar. Bratda ham bitta mashinasi bor. Bu ham bir xil model a. E39. Bunisi nechinchi yil? 97. 97-yil. Polni Navorot deb turibdi. Ana diskalari ham Navorot shunday qo'yilgan. Diskalari ham. Ha. Randeli deb adashmasam a? Balonlardan xarajati yo'q ekan bunda. Kraska bu ham bo'lganmi? Chaqa-chuqa kraskalari bor. Bu ham 6 silindrli motor. Mana salonni ko'rishlaring mumkin. Magnitofonlari zavodskiy chotki chiqqan. Monitorlari bor, o'zining zavodskiy disk o'qiydigan kassetali magnitofon.
Xo'p, salonni ko'rishlaring mumkin. Chiqib-qo'llari yudirib olishlaring kerak. BMW inamarka minadigan vaqt ham kelib qoldi. Mana qorasini aka 7000 dollar deb turibdi. Bu metallik rangimizda. Hozir narxini so'raymiz. Telefon nomeri o'zimizga aloqa chiqib olasizlar. 99894 3822 ga aloqa chiqsalaring o'zimiz topib beramiz birapti. Endi sotilib ketib qolsa deb turibdi aka. MK. MK desa deb aytdi akalar, hamma tushunadi deydi. Xullas, buni narxini qancha qilib beramiz akam? 7000. Bunisi ham 7000 do'stlar, birodarlar. Nima deydi? Tanlab olaverasizlar, raspradaja, xohlasa rangi metallik rang, xohlasa rangi qora rangi. Kimga ta'biga ko'ra gaplashaverasiz. MK. Hurmatli obunachilar, 98-yil chiqqan 202 avtomashinamiz radnoy kraska. Hech qatini ochilmagan deb turibdi akam. Ochib yuborasizmi aka bir iloji bo'lsa motorlarni bitta ko'rsat. Bu 111 motor turibdimi? Radnoy motor ha bu. Mashinani ko'rishlaring mumkin. Qurt bor, qurt. Atmosfera ha. Mana buni radnoy motori 111 motorlari bilan turibdi. Ya'ni 18. ABS-lari bor bularda bilasizlar do'stlar. Ishlaydi-da konsenerlarimiz. Yuziga qancha xarajat aka? 8000. Ha, bu endi taza anov Sons motoriga o'xshaganda bular. O'zimizni benzinli yuradi 6900. Ha, boyagi 80 da. Tamam. Xo'p, necha pul so'rayapsiz aka? Bunga ochiq so'ramaymiz. 10000 dollar. Ta'michi. Yaqlashamiz tepasi. Radnoy kraska ekan o'rtoqlar. O'sha paytdan meni u kraska tekizmasdan minigan odamga bitta-bitta like bosasizlar-da akam nomer 93lik 18900 ga aloqa chiqaveramiz. Shaharda qayerdan shunday xudo xolasa? Ko'kcha Oqtepa mahalladan. 363 ming gana yurgan mashinamiz. Salonlari ham akkuratni gana turgan ekan. Endi oyna ko'tarishlari hammasi elektronli. 100iga 8.5 litr 80 benzin yoqadi. Kimga qiziq bo'lsa 202 modelimiz 10000 kami bor. Telefon nomerlarimiz bo'yicha aloqa chiqaverasizlar. Jizzaxdan Ozodlar Bekov kanaliga oldik jigarlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, inamarka qatoridan davom etyapmiz. Oq 124 modelimiz. Aka 98 dedimi? Shunaqa hozir 98 mi deydi? Ha, 88-yil. Kraska bo'lgandir ha akam. İşte qanotda bor ka, orqa ikkita qanotda kraskasi bor. Probeglarimiz 682 ming gana yurgan. Benzin gaz nimada aka bu? Gaz propan. Propan qo'yilgan ha. Vidre registratorlarigacha bor. Yuk ham ishlar ekan. Xo'p, necha pul oxiri qilib beramiz aka? Qancha 4.5 ming dedingizmi? Mana 4.5 ming dedik-a. Yana kelishadimi? 4.5 ming dollardan aka o'tib beraman deb turibdi. Kimga kerak bo'lsa, inamarkamiz damkaratlari bor, zapaskalar. Menimcha propan turibdi yerda. Mana 88-chi. Telefon nomeringiz nechchi akam? 99-lik 830 6604 ga aloqa chiqamiz. 4.5 ming dollar yana kelishadigan joyi bor. Benzinda 111 motormi bu ham qanaqa? 102 motor. Ha, 102 motor. Xullas telefonlashib, birat bilan gaplashib olaverasizlar do'stlar. Mana idevarkalarimiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, yana bitta Mercedes-Benz 96-yil avtomashinamiz. 190 tali. Ya 86 dedim-a? 86-yil o'rtoqlar. Lekin balonida xarajati bor. Aka 3000 dollar so'rab turibdi. Yana salonlarni ko'rishlaring mumkin. Rusnay ochiladiganidan stop startlar qo'yib qo'yibdi, lekin vidre registratorlari bor. Adresimiz qayerdan aka? Parkentdan mashinamiz do'stlar. Mana metan ham bormi? Ha, metanimiz bor, benzin baklari bor mana. Jigulovski qo'yib o'rgan ekan aka, zo'r. 3000 dollardan o'tib beramiz, ha? Variantlargacha. Variant ham beramiz. Gaplashaveramiz, ha? Ha, telefoningiz necha aka? 99. 99-lik 865. 865 5185. 5185 ga aloqa chiqasizlar, mashinamiz parkentdan. Ha, kuzov qanday kraskasi aka? Tozami yo bormi? Kuzov kraskasi sepilganmi? Kraska sepilmagan, yo'q umuman. Xullas, kraska sepilgan. Ya mana akaniki toza ekanda kraska, shunga aytaman. Xullas, mana Mercedes kiribdi bir nechtasi. Endi harakat qilamiz, yana dalshi olishlikka. Yangilari chiqqan bo'lsa do'stlar.
Like'ni bosasizlarda, Mercedes jo'ralangi borib qo'yasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, Honda Accord, Honda izlab yurgan jigarlarimiz uchun 2008-yil 127 ming dedik. 172 ming yurgan. Kraska holati qanday ekan? İkkita detallari bor, mana oldingi odamlar bo'lgan ekan, menda to'xtatib qo'yaman. Shopper tarafda ikkita detalda. Bu taraflari butun demak. Motorimiz necha obyom? 2 litr 201 hp. Xo'p, 800 10 tiyo. Xo'p, narxini qancha deymiz aka? Narxi taqalgan 10.5 turdan. 10.5 ming deputat aka. Polni shunki bo'lgan. Bir xadoy qilingan, akkumulyatorlarga chiqdi. Bozor 9.5 ming qildi dedingiz-a? Bozor 9.5 ming qildi, akam bermadim deyapti. Motorlari shunda qilinganmi, qilinmaganmi? Motor hali ochilmagan. Akkumulyator yangi qo'ydim deyapsiz. Xo'p, balonlarini xarajat qilmaysizlar. Aka akkumulyatorni 10 kunlik deyapti, yangi. Glansli stoykalar yopishtiribdi i oynalar polni tonirovka. Ruxsati, ha? Xo'p, salon akvaprintlar radnoy emas bu, qilingani? Akvaprintlar qolgan monitorlarni chiradmi? Bittani test qo'yilgan bo'ldi. Aha. Ko'pchilar radnoy. Tushunarli. Akvaprintlarim ham svinalar lab o'ylamadi. O'zini zavodchi ishlaydi, ha? I rezinka polishlari ham bor. Zavodchi hammasidan. Tamom. I gilamlari ham zavodchi ketdi. 10.5 ming so'rayapti aka, 9.5 ming bozor qilgan ekan, bermayapti. G'ildirakdoshlar ukamiz Nodir Xo'jaga 9.5 ming deb ketgan ekan. Ya'ni Nodir Xo'jada 9.5 ming, mana sizda 10.5 ming deyapti demanglar. Xullas, shunaqa narxlar. Kimga qiziq bo'lsa, akaning nomerini aytamiz, telefonlashib bog'lanib olaverasizlar. Telefon nomeringizni bitta aytib ketasizmi aka? 97 713 0093. Agar akalar rozi xotir ketib qolmasa, telefonlashib bitta bog'lanasizlar. Xullas, 10.5 ming kelishadigan joyi bor. Xo'p, bizada Andijondan Prado so'ragan akalarimiz bor edi. Mana arzonroqlaridan 2.7 motorlik 2008-yil. Aka o'tta-bo'tta kraskasi bor deb turibdi. Andijondan kommentariy yozayotgan akalar jigarlar uchun 17 ming so'rab turibdi aka. Balonlaridan xarajati yo'q. 2.7 motor dedik. Probegimiz 375 ming yurgan. Telefon nomer 99 367 11 11 ga aloqa chiqaverasizlar. Oynalari polni tonirovka aylanasiga. Vitravliklarigacha bor. Salon akkurat nemanilgan mana. Biron joy kir bo'lib ketgan joylari yo'q. Mana ko'rishlaring mumkin o'rtoqlar. I avtomat korobka endi bular. Vida registratorlari ham bor. Benzinda yuritdim aka bu yo dizelmi? Mashinamiz benzinda. Xohlasalaring bratlarga aloqa chiqasizlar. Telefonlashib bog'lanib olaverasizlar mana. Turishini qarang-da. Toychoqdi. Xullas, Prado Qatarga ham o'tishga harakat qilamiz. Agarda yetti ruxsat bersa, olishga harakat qilamiz. Telefonlashasizlar-da, bog'lanasiz. Aka, barterlar ham bo'ladimi bu mashinamiz? Bo'ladi. Qanaqa? Surusimga Chevrolet Gentra Cobalt. Chevrolet Tribo turiga barter qilib gaplashamiz. Ana. Xohlagan mashinangizni olib kelsalaring, aka gaplashib tashlaymiz. Telefon qilasizlar o'rtoqlar, shu nomerga aloqa chiqib olaverasizlar. Inamarka qatoridan o'rtoqlar, mana Prado'lar ham turibdi. Yana bor qorasi. 99 837 aka bormi kim dedi? Hozir so'raymiz. Xullas, egasi yo'q o'rtoqlar. Egasi yo'q bo'lsa tekinmaymiz. Mana bu yerda oq Mercedes turibdi, anchadan buyon. Anchadan buyon turibdi mana. Damlari ham kamayib qoldi. Mana Nissan Altima 8.5 ming dollar ekan mana. 2008-yil. Egasi yo'qmi ekan? Toyota Yaris bo'lsa kerak-a? Mana Nissan Altima 2008 bor. Bu egasi yo'q bunda ham. Toyota Camry bo'lsa kerak, hozir ko'ramiz. Corolla ekan, Toyota Corolla. Nechisi bu Audi'ni? 100. Audi 100. 2.5 ming dollar, ha? Ha. Qayerdansiz? Yangi hayot. Yangi hayot. Bu serialdan ham. Ha. Chirchiq ko'pirlari. Ha, Audi mana o'rtoqlar. 2.5 ming dollar. 90-chi yilmi? Nomeringiz nechchi telefon? Balki izlab yurganlar bo'lsa, nomeringizni aytib qo'yamiz. Nechchilik? 99. 99-lik. 203. 203. 67. 67. 18. 18 mana. Hoji bobomga aloqa chiqasan. Benzinda ham yuradi. Metani bormi? Metan gazi bormi? Ha, ha. Shuning uchun. Motorlari anovmi? O'zini kim ish qilib, ya Nexia 80 ni qo'yilganmi? O'zini. Radnoy motor. Nechchilik u motor? 5 silindrli. 5 silindrli. Voh. Audi 100 o'rtoqlar mana. Aka yangi hayotdan ekan. Balonlari yangi qo'yilgan. 2.5 ming dollar ekan mana shu.
Mazda 6 ekan, ana qo'yilgan ekan. 6000 so'ra Mazda 6 demoqchi edik o'rtoqlar. $12,000. Inamarka qatordan Neta model Kitay degan joyidan 2023-yil 18000 yurgan. Narxi $13,700 o'rtoqlar, elektromobil. Telefonimiz 90lik 988-77-35 ga aloqa chaqiraverasizlar. Kraskalar radnoy. Mana salonni ko'rishlaringiz mumkin. $13,700 so'rab turibdi aka, mana monitorni qaranglar. Monitor katta Tesla monitor, ilgari tablolarimiz, rul juda yengil. O'yinchoq. Spiradnoy zaryadchiklar ham borga o'xshaydi mana. Ey, ko'rinishli salon ekan. Kimga qiziq bo'lsa, akam nomeri o'sha, telefonlarsa orqa modellarni ham ko'rsatib mana. Neta. Aytgan endi Neta deb yozgan bo'lsa kerak menimcha. Xitoychalab, endi xitoychani tushunganlar kommentariyga yozib borasizlar. Xitoydan ham ko'rayotganlar bo'ladigan bo'lsa, rangi ham yaxshiroq. Bu yaxshi. Xullas, telefonlashasizlar, o'tirib deganlar gaplashib olasizlar akalar. Shu 13700 mi o'tamizmi akan axir? Shu bilan 13700 ekan o'rtoqlar bo'lmiş. Telefonlashsalaring o'zlaring gaplashib olasizlar. Xo'p, davom etyapmiz. Mana akalar ketyapti. $3000 ga bo'lsa berib yuboraman deb turibdi. BMW 92-yil $4000 deb turibdi, lekin 3000 ga bo'lsa akan beradi. 99182 1969. Bu Kavanchik deganim akan. Kavanchik deganimda nima modeli? Kavanchik shu. Mana shu mashinamiz o'rtoqlar. Adresimiz qayerdan akan? Sergeli mashinasi. O'sha nomerga aloqa chiqamizmi akan? Telefonlashasizlar, aka chiroyli narx qilib berib yuboraman deb turibdi. Agar nastirenasi bugun yaxshi, aka agar bugun kimni tug'ilgan kuni bo'lsa, bugungi sana 7-iyul sanasi. Podarkaga beraman deb turibdi, erkakcha ekan. Xullas, telefonlashasizlar, bugun qo'yamiz. Akam bilan bog'lanib olaverasizlar aka. Gap yo'q aka. Rahmat.